Mene. Rəsir Yürgen dışına bindi Uzbekistan'a sağlıklı ölüyemiz bize. 5600 so'm mashmashasi hali tugamay turib, o'zbekistonliklar mehnat muhojirlarining soliqqa tortilishi to'g'risida tarqalgan xabarlarni qizg'in muhokama qila boshladilar. Ilk tarqalgan xabarlarda 2021 yil 1 yanvaridan boshlab xorijda ishlayotgan O'zbekiston fuqarolari o'zini o'zi band qilgan shaxslar toifasiga kiritilib, soliqqa tortilishi aytilgan edi. O'z-o'zidan bu xabar ijtimoiy tarmoqda qizg'in fikrlar irod etilishiga sabab bo'ldi. Odamlar soliqqa tortilmagan narsa qoldimi o'zi qabilidagi savollarni ilgari sura boshladilar. Ma'lum etilishicha, Prezident Shavkat Mirziyoyev sentyabr oyida imzolagan qaror bilan mehnat muhojirlari o'zini o'zi band qilgan shaxslarga tenglashtirilgan va ijtimoiy soliq to'lash orqali ularga pensiya olish huquqi berilgan. Rasmiylarning izohiga ko'ra, xorijda mehnat qilayotgan o'zbekistonlik yoshga doir pensiya olish uchun majburiy emas, balki mutlaqo ixtiyoriy tartibda pensiya jamg'armasiga ijtimoiy to'lov to'lashi mumkin. Ya'ni mehnat muhojiri keksalik chog'ida pensiya olishni istasa, o'z xohishi bilan pensiya jamg'armasiga har yili badal to'lab borishi mumkin. Bandlik va mehnat munosabatlari vazirining birinchi o'rinbosari Erkin Muhiddinovning so'zlariga ko'ra, bu yangilik pensiya yoshiga yaqinlashib qolgan mehnat muhojirlari uchun yaxshi imkoniyatdir. Fuqarolarimiz ixtiyoriy ravishda, majburiy emas, shu xorijda ishlab yurgan paytda pensiya, mehnat staji hisoblanishi, ular pensiya chiqqanda pensiya olish uchun haqiqatdan shu pensiya fondiga ijtimoiy to'lov to'laydi. Bu to'lov minimal. Bu yil uchun ikkinchi yarim yillikka 111.200 so'm tashkil etgan. Vaholanki, eng minimal pensiya hozir O'zbekistonda 513.000 tashkil qiladi. Tasavvur qilyapsizlarmi? Yiliga 111.000 to'lab, oyiga 500 dan ortiq ming pensiya olish huquqiga ega bo'lishda farqi bor. 9 noyabr kuni ayni masala yuzasidan o'tkazilgan matbuot anjumanida mas'ullar ushbu qarordan asosiy maqsad xorijda mehnat qilayotgan vatandoshlarning O'zbekistonga qaytganidan so'ng ijtimoiy himoyasiz qolib ketmasligini ta'minlash ekanini bildirdilar. Uchrashuvda Pensiya jamg'armasi bo'lim boshlig'i Abror Xolmatov pensiya olish istagidagi har qanday mamlakatda mehnat qilayotgan o'zbekistonlik mehnat muhojirlari ixtiyoriy ravishda O'zbekistondagi o'z yaqinlari orqali ham hududiy soliq inspeksiyalariga belgilangan minimal to'lovlarni to'lab borishlari mumkinligi haqida gapirdi. U ijtimoiy to'lov miqdori cheklanmagan ekanini qo'shimcha qildi. Pensiya jamg'armasiga to'lanadigan ixtiyoriy ijtimoiy summasi bu yuqori pog'onasi belgilanmagan, minimumi belgilangan. Kamida buncha to'laysan. Ko'pi bilan xohlagancha to'lagin deb qo'ygan biz. Bu degani, demak 111 ming emas. Fuqaro o'zi uchun pensiya ko'proq kerakmi? Marhamat, pulingiz bormi? 1 million to'lang. Albatta 1 million to'lagan fuqaroni pensiyasi bilan 111 ming to'lagan fuqaroni, o'sha chet elda ishlagan fuqaroni pensiyasi ikki xil bo'ladi. Xolmatov shuningdek xorijda norasman ishlab mehnat daftarchasiga ega bo'lmagan o'zbekistonliklar qanday tartibda ijtimoiy to'lov to'lashi mumkinligi haqida shunday dedi. Agar hech qanaqa hujjati bo'lmaydigan bo'lsa, biza o'sha Vazirlar Mahkamasi 46 sonli qarorida shu narsani sizga ham yana ta'kidlab o'tdim. Haqiqatdan o'sha chet elda bo'lganligi to'g'risida diplomatik vakolatxonadan ma'lumotnoma ham o'tadi. Buni hech qanday chegarasi yo'q. Biz lekin hozir jamg'arma tomonidan shu narsani bir amaliyotga joriy qildik. Xabaringlar bor, Rossiya davlatida o'sha fuqarolarimiz Rossiya davlatiga borib tushgandan keyin 3 kun mobaynida demak maxsus patentlarni olish kerak, to'g'rimi? Bu narsa o'sha Rossiyada joriy etilgan. Rossiya to'g'ri aytaman, adashmasam azim aka, o'sha Rossiya davlatiga borgandan keyin ular Rossiya davlatini patentini oladi va ma'lum miqdorda belgilangan to'lovlarni Rossiya uchun to'laydi. Mana shu qo'lidagi patentini nusxasi ham biz uchun stajga hisoblash uchun asos bo'ladi. Chunki biz bilamizki, shu fuqaro haqiqatdan ham shu patent olgan. Mani bilishimcha, bunaqa patentsiz yurolmaydi u yoqda O'zbekistonda. O'zbekiston iqtisodiyotiga katta ulush qo'shib kelishi aytiladigan mehnat muhojirlarini ijtimoiy himoyalash masalasi ko'p yillardan beri kun tartibida turib kelar edi. Rossiyada muhojirlar huquqini himoya qilishi ortidan tanilgan huquqshunos Botirjon Shermatov ham ushbu yangilikni muhojirlar uchun imkoniyat deya atagan. Pensiya staji nima bo'ladi? Ertaga pensiya chiqqanda pensiyani oladimi yo'qmi degan savollar bo'lardi. Biz bilamizki, agar hech qanaqangi staji bo'lmaydigan bo'lsa, ertaga pensiya olmaydi. Hozir shu paytgacha Rossiya bilan O'zbekiston o'rtasida bu narsa muammo hal qilinmagan. Ya'ni Rossiyada biz rasmiy ishlab turgan bo'lsak ham, o'sha Rossiyadagi ish beruvchilarimiz tomonidan pensiya jamg'armasiga biz uchun
o'sha to'lovlar qilinayotgan bo'lsa ham hozir kunda bu narsa amalga oshirilmagan, ya'niki endi hozir Rossiyani o'sha Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi hamkorligiga a'zo davlatlar o'rtasida yaqinda shu narsa imzolandi, ya'ni shu davlatlarda fuqarolar o'rtasida bo'ladi degan narsa bor. Lekin O'zbekiston bilan Rossiya o'rtasida bunaqa kelishuv yo'q hozircha. Ya'ni biz hozir to'layotgan ish beruvchilarimiz hozir Rossiyada biz uchun to'layap turgan o'sha to'lovlar hech qanaqangi ertaga pensiya olishimizga asos bo'lmaydi O'zbekistonda ham, Rossiyada ham. Shundan xavotir olib ko'pchilik so'rardi hukumatdan shu narsaga imkon qilinib, ya'ni prezidentni qarorida shunaqa fuqarolarga yordam berish imkon berish maqsadida shunaqangi o'z-o'zini band qilish statusini berilgan va bunday fuqarolar agar xohlasa ixtiyoriy ravishda bir yilda bir shunaqangi O'zbekiston pensiya jamg'armasiga pul o'tkazish mumkin bo'ladi.